Assalomu alaykum hammalaringizga. Salom Moskvadan kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan juda ham oson va mazali biskvitlik pirojni tayyorlaymiz. Marhamat, tomosha qilingizlar. Bismillahirrohmanirrohim. 4 dona tuxumchaqa olamiz idishimizga. Uni ustidan kamroq tuz solamiz. 150 gram shakar solamiz. 2 tomchi valerin ekstra tomizamiz. Mikser bilan yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Ko'pirtirib bo'lgandan so'ngra 100 gram o'simlik yog'i quyamiz, uni ustidan 100 gram sut quyamiz. Mikser bilan aralashtiramiz. Aralashtirib bo'lgandan so'ngra bir osh qoshiq razrixetil soldim. Kam-kamdan un solib aralashtirib olamiz. Unimiz 150 gram. Mana ila bo'lgandan so'ngra bir tarafga qaratib qo'zg'ab olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Istimiz tayyorlab bir dam qo'z qo'yib yog'lab olganman. Ustidan qo'yib, xobkamiz oldindan qizib turibdi 180 gradusga qo'yib pishirib olamiz. Biskvitimiz tayyor bo'lguncha krem tayyorlaymiz. Kremimizga 150 gram xona haroratda sivishni masla, 100 gram varyonkalik kushonka solamiz. Mikser bilan yaxshilab aralashtiramiz. Mana biskvitimiz ham tayyor bo'ldi. Juda yaxshi bo'lib pishgan mana. Endi to'rt tarafini qirqib olamiz. Juda mayin bo'lib pishgan. Tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Chetlarini olib tashlagandan so'ngra ikkiga bo'lib olamiz. Endi kremimizni surkashni boshlaymiz. Kremimiz quyuq bo'lgan. Ikkinchi tarafini qo'yamiz. Chappa tarafini qo'ydim. Endi oldindan tayyorlab qo'ygan glazurimiz bor edi. Rozi glazurdan foydalandim. Hamma joyiga bir xil qilib surkab olamiz. Surkab bo'lgandan so'ngra xohishga ko'ra kim qanday qirqib olsa, men shu holda qirqdim. Olti dona pirojni chiqdi. Bir listdan ikkiga bo'lib tayyorladim, mana ko'rdingizlar. Endi xohishga ko'ra bezatamiz. Men oson, hammani qo'lidan keladiganday qilib yasadim. Mana ustidan oldindan tayyorlangan kremim bor edi. Rangul chiqardim. Saxrni pudra sepsangizlar ham bo'ladi. Kimga qanday xohlasa. Mana kesib ko'rsataman hozir. Hammalaringizga yoqimli ishtaha. Shu bilan bizning videomiz bugun oxiriga yetdi. Keyingi videolar chiqquncha xayr, sog' bo'lingizlar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmangizlar.